Shifokorlar yangi hantavirus holatini Isroilda tasdiqlashdi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosishni unutmang. Isroilda hantavirus infeksiyasi bilan kasallanishning birinchi holati rasman qayd etildi. Ma'lum qilinishicha, bemor bir necha oy avval Sharqiy Yevropa davlatlariga sayohat qilgan bo'lib, virusni o'sha yerda yuqtirib olgan bo'lishi mumkin. Mutaxassislar aniqlagan virus shtampi MF Handius kruiz laynerida tarqalgan shtammdan farq qilinishi bildirilmoqda. Shu bilan birga rasmiylar hozircha bemor yashayotgan shahar va infeksiya aniqlangan tibbiyot muassasasi haqida ma'lumot bermagan. Xabarlarga ko'ra, bemorda kasallik belgilari paydo bo'lganidan keyin u shifokorlarga murojaat qilgan. Dastlab antitanalar bo'yicha tahlil o'tkazilgan va u hantavirus ta'sirini ko'rsatgan. Keyinchalik PCR testi orqali infeksiya to'liq tasdiqlangan. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, bemorning ahvoli barqaror bo'lib, u shifokor nazorati ostida qolmoqda. Hozircha unga intensiv terapiya yoki qat'iy izolyatsiya talab etilmayotgani aytilgan.